Hey! Meni xato ishlatyapsan. Issiq sho'rvani ichimga quyma. Avval sovut, men bug'da portlab ketaman. Hoy! Meni xato ishlatyapsan. Meni idish yuvish mashinasiga qo'ymaslik kerak. Suv meni yoradi. Ehtiyot bo'l, meni issiq joyga qo'ymagin, yorilib ketaman. Meni muzlatgichga tiqmada, tez qurib qolaman. Juda erta tozalama. Men hidimni yo'qotaman. Pishirishdan oldin tozalasang, foydam ko'proq bo'ladi. Nega meni muzlatding? Men suvli bo'lib qolaman. Pomidorni xona haroratida saqla, ta'mim shunda zo'r.